Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun siz bilan doktor Sabirov. Bugun gaplashib o'tadigan mavzuimiz qiziqarli, ommabop mavzulardan bo'lib, bu prostatit kasalligidir. Endi hammada savol tug'ilishi mumkin, bu prostatit kasalligi odamga zararlimi? Qanday asoratlar olib kelishi mumkin? Buning sababi nima? Qanday belgilari bilan namoyon bo'ladi? Va albatta, ko'pchilikni qiziqtiradigan savol, uy sharoitida davolasa bo'ladimi? Shu haqda gaplashib o'tamiz. Qonunda bo'lmasa, ketdik. Azizlar, prostatit kasalligi nimaligini yaxshi bilish uchun biz albatta prostata bezi bu nima, qayerda joylashgan va qanday funksiyalarni bajaradi, shularni bilib olishimiz kerak. Prostata bezi bu qovoqning ostida va qovoqning bo'yin atrofida joylashgan bo'lib, uning ichidan uretra, ya'ni sidik kanali o'tadi. Mana shunday bo'lib o'tadi. Endi sidik kanali o'tgandan keyin buning ichidan albatta sidik o'tadi. Endi prostata bezi kattalashsa, buni qisib qo'yadi. Qisib qo'ygandan keyin dizoruski yavlenye, ya'ni sidik chiqarishda problemalar bo'ladi. Bunga sidikning kam chiqishi, napornning pasayishi, sigandan keyin qovoqda sidikning qolgan hissini sezish va siyishda og'riqli siyish paydo bo'ladi. Shular bilan namoyon bo'ladi. Prostata bezi odam organizmida qanday funksiyalarni bajaradi? Hozir sizlar bilan 4 ta eng keraklisini gaplashib o'tamiz. Birinchisi bu spermaning bir qismini tashkil qiladigan suyuqlikni ishlab chiqaradi. İkincisi, testosteronni faol shaklga o'tkazib beradi, ya'ni digitrotestosteronni o'tkazib beradi. Bu erkaklik gormoni hisoblanadi. Uchinchisi, qovoq bo'yin mushaklari bilan birgalikda ichki sfinkterni hosil qilib, siyish jarayonini boshqaradi. Endi to'rtinchisi, orgazm hissini paydo qilishda ishtirok etadi. Shuning uchun ham prostata bezini erkaklarning ikkinchi yuragi deb ham atashadi. Prostata bezi haqida ma'lumotlarga ega bo'lib oldik. Endi esa prostatit kasalligi haqida gaplashib o'tamiz. Prostatit bu prostata bezining yirg'ilanishi hisoblanadi. Prostatit kasalligining kelib chiqishiga sabab prostata bezida qon aylanishining buzilishi. Qon aylanishining buzilishi prostata bezining kattalashishiga olib keladi. Bunga sabab esa kam harakat va o'tiroq hayot tarzi hisoblanadi. Va yana bittasi bu vaznning kattaligi. Sabablariga yana sovuqda ko'p qolib ketish, gormonal tizimning buzilishi va har xil travmalar, jinsiy a'zo travmalari kiradi. Bular hammasi prostatit kasalligiga olib kelishi mumkin. Endi bakterial prostatit haqida gaplashib o'tamiz. Bunga sabab har xil bakteriyalar, viruslar, zamburug'lar va boshqa kasalliklar, infeksion kasalliklar kiradi. Endi bular qanday qilib organizmga o'tadi? Bularga sabab bittasi bu qon, limfa orqali va himoyalanmagan jinsiy aloqa. Bular hammasi bakterial prostatitga olib kelishi mumkin. Etiologiya, ya'ni kelib chiqish sabablarini bilib oldik. Endi esa qanday belgilar bilan namoyon bo'ladi? Belgilari har xil bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda og'riq, ya'ni qorning pastki qismida, moyaklarda, uretrada, siygan paytda, defekatsiya, ya'ni axlat chiqarish paytida og'riq va har xil yiringli ajralmalar ajralishi. Va yana ertalab suyuqlik ajralishi, ya'ni uretradan har xil yiringli yoki shaffof suyuqliklar ajralishi. Bular hammasi prostatit belgilari hisoblanadi. Yana bitta belgilardan bittasi bu jinsiy aloqaga qiziqishning pasayishi yoki kamayishi. Kechqurunlari og'riqlar kuzatilishi mumkin. Prostatit kasalligi albatta sidik chiqarish muammolarisiz o'tmaydi. Bularga imperativ pasiv, ya'ni siyishga tez-tez borish, siyganda og'riqli, qiynalib siyish, sidik napornining pasayishi, siyib bo'lgandan keyin qovoqda sidik qolgan hissini sezish, bularning hammasi sidik chiqarish muammolariga kiradi. Diagnostikasiga keladigan bo'lsak, diagnostikasida birinchi navbatda bemor so'rab surishtiriladi, shikoyatlari eshitiladi. Keyin esa laboratoriya va instrumental tekshiruvlar o'tkaziladi. Birinchi tekshiruv muolajamiz bu pulsatsiya rektalniy stenozning prostatit jilizi. Bunda ko'rsatkich barmoq bilan bemorning orqa teshigidan kirib, prostata bezi tekshiriladi. Prostata bezi kattalashganmi, uning konsistensiyasi yumshoqmi, qattiqmi bilinadi va prostata soki olinadi. Prostata soki bakteriologik va mikroskopik tekshiruvga yuboriladi. U yerda bemorning suyuqligi tekshiriladi va lecitinin zerna, leukotsit, keyin epitelial hujayralar va albatta bakteriyalarga tekshiriladi. Tekshiruvlar natijasida prostata sokida bakteriya aniqlansa, bu bakterial prostatit hisoblanadi. Keyingi tekshiruvimiz bu UZI tekshiruvi. Bu ikki xil usulda qilinadi, ya'ni через брюшную стенку и rektalni datchik bilan, ya'ni orqa teshik bilan datchik orqali kirib, UZI tekshiriladi. Bunda bemorning prostata bezi ko'riladi, prostata bezi kattalashganmi, tugunchalar paydo bo'lganmi, shular aniqlanadi. Mana shu tekshiruvlar orqali biz prostatit kasalligiga diagnoz qo'yishimiz mumkin.
Yana bitta tekshiruv bor, bu rentgenologik tekshiruv. Albatta bu pokazaniyani ko'rsatma orqali qilinadi, ya'ni prostata bezida toshlar paydo bo'layotgan bo'lsa, rentgenologik tekshiruv orqali tekshiriladi. Prostatitni boshqa kasalliklar bilan farqlashimiz kerak. Sababi boshqa kasalliklar bilan bu prostatit kasalligining klinikasi o'xshash bo'lishi mumkin. Ularga qanday kasalliklar kiradi? Birinchi navbatda tuberkuloz persistens jelizi, ya'ni prostata bezi tuberkulozi, keyin yallig'lanish kasalliklari, sistit, uretrit, parafraktit. Shu kasalliklar bilan farqlab bilishimiz kerak. Davosiga keladigan bo'lsak, hammani qiziqtiradigan savol, uy sharoitida davolasa bo'ladimi? Bu kasallikni diagnostika qilganda bakterialmi yoki nobakterialmi shuni bilib, uy sharoitida davolasa bo'ladi. Buning uchun albatta vrach yozib bergan retsept orqali davolanadi. Retseptga nimalar kiradi? Birinchi navbatda bu bakterial bo'ladigan bo'lsa antibiotiklar. Antibiotiklarga levofloksatsin, ciprofloksatsin 500 mg kuniga 1-2 mahal 4-6 hafta qabul qilinadi. Yallig'lanish va og'riqni oldini olish uchun nesterolning protvospalitsin sredstva. Masalan, diklofenakni kuniga 2 marta ovqatdan keyin 20 kun davomida ichsa bo'ladi. Keyingi dorimiz bu vitaprost yoki prostasilin. Bular svecha ko'rinishida 30 kun davomida uxlashdan oldin kechga qilinadi va bu dorilar organizmga, ya'ni prostata beziga ta'sir qilib, prostatada ochokni, ya'ni shishni oldini oladi. U yerda mikrosirkulyatsiya, ya'ni qon aylanishini yaxshilaydi va prostata bezidagi sekretyurish funksiyasini yaxshilaydi. Keyingi dorimiz bu alfa-1 adrenoblokatorlar, ya'ni tamsulazin, alfuzazin. Bular hammasi siydik chiqarish muammolarini yaxshilaydi. Prostata bezida yoki prostata bezi atrofidagi organlarda qon aylanishini, ya'ni mikrosirkulyatsiyani yaxshilash uchun fizioterapiya, lichivni fizikultura va albatta mesni prosedura, ya'ni mikroklizmalar, ramashka va shalfi yordamida mikroklizmalar qilsa, prostatit kasalligini yaxshi bo'lishiga, ya'ni tezroq yaxshi bo'lishiga olib keladi. Prostatit kasalligi davolangandan keyin u yana qaytalanishi mumkinmi degan savol tug'ilishi mumkin. Albatta qaytalanishi mumkin, lekin buni qaytalanishdan oldini olish uchun profilaktik chora-tadbirlar bor. Buning uchun siz zararli odatlarni tashlashingiz kerak. Masalan, birinchilardan bo'lib bu spirtli ichimliklar ichish, sigareta chekish, kam harakatlik, ko'p shamollashlar, sovuqda qolib ketish va hammasi prostatitning yana qaytalanishiga olib kelishi mumkin. Profilaktika sifatida dietoterapiya qilish kerak. Birinchi navbatda bunga vitaminlarga boy, askorbin kislotaga boy mahsulotlar qabul qilish kerak. Sog'lom hayot tarzi va albatta muntazam ravishda jinsiy aloqa bilan shug'ullanish prostata bezi kasalliklariga uchrashni kamaytiradi. Aziz obunachilar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting, o'zingizni asrang, sog'-salomat bo'ling. Podpisatsiya, like ishdan chiqmasin. Savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.